Ikrom Narimov, transport prokuror lavozimiga tayinlandi. Ma'rufxon Maqsudovich Xo'jayev, Andijon viloyati prokurori lavozimiga tayinlandi. Moskva oblastidagi Sergey Posad shahrida kuchli portlash ro'y berdi. Surxondaryo viloyati Termiz tumanida Farg'ona azotga qarashli omborxonada yong'in sodir bo'ldi. Buxoroda ona 3 kunlik chaqalog'ini tunda kasalxona yoniga tashlab ketdi. Britaniya hukumati Gulnora Karimovaning 20 million funt sterling qiymatidagi mulkini musodara qildi. Toshkentda Malibu 2 urib yuborgan piyoda vafot etdi. Umarbek Muhammadovich Madrahimov Namangan viloyati prokuror lavozimiga tayinlandi. Murodqosim Hamzayevich Eshnazarov Samarqand viloyati prokurori lavozimiga tayinlandi.